Xabaringiz bor, bugun 20-may kuni Sergelida tumani Navroz mahallasi 6-tor ko'chasida yong'in yuz berdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi bergan birlamchi ma'lumotda yong'in bitta uyda sodir bo'lgani xabar qilindi. Yong'in haqida xabarlar tarqalgach, fuqarolar Qalampir.uz'ga murojaat qilib, hodisada bir emas, 4-ta uy yonib ketgani va bitta xonadon zararlanganligini aytib, norozilik bildirdi. Holatni o'rganish va fuqarolar noroziligini tinglash uchun Qalampir.uz jamoasi voqea joyiga yetib bordi. Fuqarolarning aytishicha, kecha 19-may kuni kuzatilgan kuchli shamol natijasida elektr ta'minotida uzilish yuz bergan. 20-may kuni tongi soat 6:45 atrofida elektr tarmog'iga qayta ulanish payti katta kuchlanishda kelgan elektr toki natijasida chaqnash sodir bo'lgan. Kuchli svet keldi. Men o'yda televizor anaqa uy svetini yoqib shunda sразу o'chirdim. Svet kuchliligidan ani Wi-Fi'larni yuqori kuchlanish tezligidan Wi-Fi'larni sveti hammasi charaqlab yonib ketganligi uchun men sразу turib o'chirdim. De yugurib borib yo'laydigi svetni xo'jayinim navaramga yetib o'chirtiribdi. O'chirtiribdilar ani light chiroqni. Plastik orasiga qo'yilgan chiroqni. Shu maqsad keyin yugurib xo'jayinim agarat ish qilayotgan edilar. Tutun chiqib ketganligini ko'rib yugurgilab chiqib ketdilar ko'chaga qarab. Keyin ketlardan men yugurib chiqdim. Shunda qo'shnimni uyidan olov chiqib, shu bilan hammani bizga dod deb chaqirdik. Kechqurun svetimiz shamol bo'ldi, o'chdi svet. Shu bilan kelmadi. Ertalab saharga ham men o'ta qildim ro'zani. Keyin bir mahal soat 7 da bu meni ukamni uyi. Men 3-chi uyda turaman. Ertalab jiyanim telefon qilyapti, uy yonyapti deb. Kelsak, uji men bu uy yon bo'yapti. Men bu yoqqa o'tib ketyapti uy. Su anaqa chaqirsak nima edi u? Pajarniy chaqirsak keldi. Pajarniylar ham 1.5 soatda keldi. Suvimiz yo'q deydi. Na suvimiz bor. Vodoprovodga ulasa napor yo'q. Hech o'chirolmayapti. Bir mahal hamma yoqqa o'zi o'tib ketyapti. Ayoldan pajarni kelyapti. Bular mana qo'shni. U to'xtatyapti meni uyimdan. Bu yoqdan kelyapti. Bular to'xtatyapti. Meni ukamni uyi o'zi yonib, bizga molliga achinayotganim yo'q. Jonimiz qoldi, bolam. Yong'indan uyi zararlangan fuqarolar mazkur holatga elektr tarmog'i korxonasi aybdorligini aytmoqda. Ularga ko'ra, Sergelida tumani elektr tarmog'i korxonasi bir kun oldingi shamoldan keyin tarmoqda uzilgan simlar bor yoki yo'qligini tekshirmasdan turib, elektr tarmog'ini qayta tiklagan. Fuqarolarning fikriga esa soha mutaxassisining munosabati shunday. Men munosabat hozir mana keldim yong'in bo'lgan joyga. Buni qisqa tutash uchun hozir mana yetishyapti. Lekin hozir mana o'zim mutaxassislarim ham bor. O'rganib chiqamiz bu qisqa tutashuvdanmi yo boshqa narsadan. Hozir bunga aniqlik kiritamiz. Imini elektr energiyadanmi yo boshqa narsadan. Yong'in bo'lgandan keyin elektr energiyasi ham uzilishlar bari bo'ladi, xonadonlardagi simlarni ham yerishi bo'ladi yong'in paytida. Buni o'rganib chiqamiz bu. Yo xulosasi beriladi abzatda. MCS mutaxassislari bor, o'shalar bilan birgalikda ko'riladi bari bu narsa. Favqulodda vaziyatlar vazirligining matbuot xizmati Sergelida tumanidagi Navroz mahallasida bitta uy yongani va o't o'chiruvchi guruh esa voqea joyiga yetib borib, yong'inni bir necha daqiqa ichida bartaraf etgani ma'lum qilingandi. Shu bilan birga ayni paytda yong'inga olib kelgan sabablar o'rganilayotgani va hodisada hech kim jabrlanmagani bildirilgandi. Ammo biz voqea joyiga yetib borganimizda shunga guvoh bo'ldikki, mahallada bir emas, 4-ta xonadon butkul va yana biri esa qisman yongan. Fuqarolar bunday yolg'on axborot berilgandan norozi. Ular o't o'chiruvchilardan xabarda nega bitta uy yondi deyilgani va qolgan xonadonlar bilan bog'liq vaziyat ochiqlanmagani sababini so'radi. Shaxsiy sir saqlanishini xohlagan xodim esa fuqarolarga noroziligiga javoban Navroz mahallasida 4-ta uyda yong'in kelib chiqqani haqida o'z vaqtida boshliqlarga axborot berganini, ammo nima uchun xabarda bunday noto'g'ri ma'lumot tarqalganligidan bexabarligini. Men xabarni eshitdim oxirgacha. Har bittasi bittalar yetib chiqqanmi? Hop, men 12-chi. Umid qilamizki, favqulodda vaziyatlar vazirligi tez orada Sergelidagi yong'in yuzasidan o'rganishlarni yakunlab, natijalarni e'lon qiladi.